assalomu alaykum brifing ishtirokchilari bugungi mavzu toshkent shahar olmazor tumanida hokim yordamchilari tomonidan ishsiz fuqarolarni bandligi ta'minlash maqsadida 2023, 2023. yil yanvar may oylarida amalga oshirilgan ishlar hurmatli prezidentimizning 2021, 2021. yil 3 dekabrdagi mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish aholini bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha davlat siyosatini ustuvor yo'nalishlar to'g'risidagi yigirma to'qqizinchi sonli farmoniga muvofiq shuningdek mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish aholini bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha tuman shahar hokimlarining yordamchilari faoliyati samarali tashkil etish maqsadida ikki ming yigirma birinchi yil uchinchi dekabrdagi o'ttiz birinchi sonli qaror ijrosini ta'minlash maqsadida olmazor tumanida joriy yil yanvar may oylarida tumandagi hokim yordamchilari tomonidan quyidagi ishlar amalga oshirildi jumladan ishga joylashtirish bo'yicha bu bugungi kunda jami o'n besh ming besh yuz to'qson bir nafar fuqarolarning bandligi ta'minlandi xususan olti ming sakkiz yuz o'ttiz uch nafar fuqaro doimiy ishga to'rt ming ikki yuz ellik nafar fuqaro mahalladagi tadbirkorlik subyektlariga ishga joylashtirilgan to'rt ming besh yuz sakkiz nafar fuqarolar o'zini o'zi band sifatida ro'yxatga olindi kasbga o'qitish bo'yicha olmazor tumanida ikki ming yigirma uchinchi yil yanvar may davomida o'qishga yuborilgan fuqarolarning soni besh yuz olti nafarni tashkil etib uch yuz yigirma to'qqiz nafari yoshlar bo'ldi bir yuz yetmish yetti nafari o'ttiz yoshdan oshganlar bo'ldi oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha oltmish besh nafar fuqarolarga jami bir milliard olti yuz ellik to'qqiz million so'm miqdorida imtiyozli kredit ajratildi yangi tashkil qilingan tadbirkorlik subyektlar olti yuz yetmish to'qqizta yangi subyektlar tashkil qilindi shundan uch yuz to'qsontasi yangi korxonalar va ikki yuz sakson to'qqiztalari yakka turdagi tadbirkorlar hokim yordamchilar tomonidan amalga oshirilgan yangi loyihalar ya'ni hokim yordamchilarini tashabbusi bilan tashkil etilgan yangi loyihalar bo'yicha ishga tushgan jami loyihalar soni bir yuz qirq to'qqizta yaratilgan -yar ish o'rinlari soni to'rt yuz yigirmata jami loyihalar qiymati yigirma bir milliard to'qson to'qqiz millionni tashkil etgan o'z mablag'i hisobidan yigirma milliard o'n sakkiz million bank krediti hisobidan bir milliard sakson bir million tumanda belgilab olingan vazifalar haqida ikki ming yigirma uchinchi yilda qilinishi lozim bo'lgan ishlarni mahallalarda xatlov mahallalarda xatlovni qayta tashkillashtirish va shuning hisobiga o'tgan yil hisobida har bir hokim yordamchisi tomonidan qilingan ishlarni sarhisob qilib olish shu sababli olmazor tumanida mavjud bo'lgan oltmish to'rtta mahallalarda oltmish besh ming sakkiz yuz oltmish sakkizta xonadonlarning hisobga olib xatlov natijalarini har tomonlama puxta va aniq qilib olish uchun bu yo'nalish bo'yicha hokim yordamchilariga olti oy vaqt belgilangan oilaviy tadbirkorlik loyihalarini uchun tijorat banklar orqali ikki ming yigirma uchinchi yil yakuni bo'yicha o'ttiz bir milliard so'm miqdorida kreditlarni ajratish rejalashtirilgan har bir mahallada mahallabay ishlash tizimi orqali ikki yuz ellik besh nafar fuqarolarni hunarmandchilikka jalb etamiz o'yma o'y yurib oy, xonadonlar qaytadan to'liq xatlovdan o'tkazilishi hisobiga ishsizlar ayniqsa yoshlarni tadbirkorlikka jalb etish va ularga yordam berish bo'yicha mahallabay ishlash tizimini jadallashtiramiz bunda temir daftar ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan oilalarni kambag'allikdan chiqarish tadbirkorlikka jalb qilish maqsadida oltitadan ziyod yo'nalishlarda kasb hunar o'qitish tizimi yo'lga qo'yamiz ushbu tadbirkorlar mahallalarda ishga layoqatli ishsizlarni to'liq bandligi ta'minlanmaguncha davom etadi va bu tumanning iqtisodiy ko'rsatkichlari rivojlantirishiga turtki bo'ladi temir daftar bo'yicha amalga oshirilgan ishlar pandemiya davrida shu kunga qadar tuman bo'yicha temir daftar ro'yxatida 5201 nafar oila kiritilgan bo'lib temir daftar ro'yxatiga kiritilgan oilalarga saxovat va ko'mak jamg'armasi mablag'lari hisobidan moddiy yordam berilishi hamda ijtimoiy aholi va turmush sharoiti og'ir oilalarga muammolarni tizimli ravishda hal etish va ularni ijtimoiy qo'llab quvvatlash bandligini ta'minlash natijasida to'rt ming to'qqiz yuz o'n uch nafar oilalarning turmush sharoiti yaxshilanganligi sababli xalq deputatlari tuman kengashi qarorlari bilan ro'yxatdan chiqarildi bugungi kunda saxovat va ko'mak jamg'armasi hisobidan tumandagi to'rt ming uch yuz sakson uchta oilaga olti milliard olti yuz qirq olti million so'm miqdorida moddiy yordam ko'rsatildi ikki ming yigirma uchinchi yil birinchi yanvar holatiga temir daftar ro'yxatida ikki yuz to'qson to'rt nafar oila bo'lgan joriy yil davomida temir daftar ro'yxatidagi o'n besh nafar oila kiritilgan bo'lib shunda ijtimoiy holati yaxshilanganligi sababli yigirma bir nafar oila ro'yxatdan chiqarilgan ikki ming yigirma uchinchi yil birinchi may holatiga ikki yuz sakson sakkiz nafar oila temir daftar ro'yxatida ehtiyojmand sifatida qolmoqda ikki ming yigirma uchinchi yil boshidan hozirgi kunga qadar temir daftarda turgan o'ttiz to'rt nafar oilalarga jami ikki yuz o'ttiz to'qqiz million sakkiz yuz to'qson to'rt ming so'm miqdorida moddiy yordam ko'rsatildi hurmatli bloger va jurnalistlar bugungi ma'lumotim shundan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'linglar